saltanat e'tiboringizga yozuvchi jahongir muhammadning saltanat yoki prezident tansoqchisining kundaligi qissasini namoyish etmoqdamiz 13 bo'lim nurxon xato qildim hech qachon unga savol berishim kerak emas olgan ilmim shunday ammo u meni o'ziga maslahatchi eng yaqin odamdek tutgani uchun savol berdim nima bo'lsa bo'ldi bu ham bir sinov qani qanday munosabat qilar ekan farqi yo'q o'sha nomdan qutulsam bo'ladi jonga ham tegib ketdi dedi muhtaramga nima deysiz senlarga ma'qul bo'lsa bas bu tez ommalashib ketadi hamma oldingisini unutadi mana ko'rasiz shumqor senga nima bo'lmoqda o'zingni juda qo'yib yuboryapsan qisqa lo'nda gapir qo'shimcha izohga berilma qat'iyatlikni yo'qotma yaxshi gapimizni yonimizda kelayotgan nurxon eshitayotgan ekan meni qo'lladi haqiqatdan ham tez yoyiladi bu nom xalqning sevgisiga yo'l ochadi tez yoyilishi uchun matbuotni ishga solamiz muhtaram qiziga topshiriq berdi Past pastbalandni tushunasan matbuot va internetni nazoratga ol har narsalar chiqib ketmasin jilovni yaxshi ushlash kerak lozim paytida bo'shatib zarur holatda tortib turish darkor aks holda ot biz istagan tomonga emas boshqa yoqqa olib ketadi nurxonning quvonchi cheksiz edi xunukkina gə, ko'zlariga nur ingan va yoqimli bo'lib qolgan otasi unga eng muhim sohani ishondi nurxon maskovda o'qirdi u haqda gap so'zlar ko'payib qoldi shekilli bir kun rais shu qizni kuzatasan dedi oyisi istayapti farzand ham ba'zan boshingga balo bo'ladi vaqtincha komandirovkaga borasan unga tahdid bo'lgan deb seni qo'rimaga qo'yaman oyisiga og'zingdan oldirma nima so'rasa mendan olishini ayt raisning bu degani hamma gapni o'zimgagina hisob berasan degani hatto otasi avrasa ham ezilib ketma so'kadigan odati bor indamay turasan ammo og'zingni tikib olasan qiz senga ko'z olaytirishi mumkin ko'zingni suzma kelishgan yigit nima qilsang qil yoqtirib sevib qolishiga yo'l berma yo'l nima hatto so'qmoq ham ochma uni boshqa yo'ldan qaytarib olsang ishing 5. nimaga qiziqishini qanday gaplarga mahliyo bo'lishini qaysi masalada bahs qilishini o'rgan uni anqaytirib qo'yadigan bitta hezalakni topamiz boshini aylantirib yuradi o'shanda qaytib kelasan bu yerda keraksan qiz ersiragan ko'rinadi ko'rgan ho'kizga qarab yuguryapti ekan onaning ko'ngli hamma narsani sezadi bechora nima qilsin borganda bildimki nurxon yaxshi qiz ekan ko'p kitob o'qiydi aqlli mushohadali ammo ochiq ko'ngilli va dilidagini yashirib o'tirmaydigan shartdagi. meni avvaliga nazariga ilmadi o'ziga qorovul deb o'yladi men qorovullikdan ham o'tkazib yubordim uyini sidirib qozon tovog'ini ham yuvib qo'yadigan bo'ldim sekin sekin kiyim tashlashda xarid qilishda ham unga yordamchi bo'ldim u rais aytganchalik ho'kizni ko'rishi bilan buzog'ini uzadigan emas ekan odam yigina qiz biroz manmanligi bor hamma sohada ilk bo'laman deydi boshqalar haqida ham qayg'uradi dodaning qizlaridan gap ochilsa yomonlaydi ular bizni bosh ko'tara olmaydigan qilib qo'ydi deydi ammo ular bilan yuzma yuz gapirishga cho'chiydi bolalikdan kallasiga zapret qo'yilgan qisqa vaqtda do'st bo'lib qoldik u menga shu qadar ishondiki qo'shni xonada emas o'z xonasidagi divanda uxlab qolishimga ham qarshilik qilmaydigan bo'ldi ba'zi kunlari suhbatimiz avj ozgina ozgina ichardik u uxlab qolardi mening ham yarim tunda xonamga ketgim kelmasdi divanda yotib qolardim ertalabga yaqin u ustimga o'zining paltosini yopib qo'yishidan sezardimki xonasida qolishimga ro'yxushlik bermoqda men nafsimni tiyishga harakat qilardim u ba'zan gapira gapira birdan bilmasdan qo'llarimni ushlaganda ham xuddi qiz bolalardek barmoqlarimni uning kaftidan sug'urib olardim uning mana shunday samimiyati yomon fikrlar tug'ilishiga ge olib kelgan deb o'ylasam bir kuni u yorildi dadam bittasiga bermoqchi otasi sizlardan dadamning yaqin do'sti og'iz ochgan ekan yo'q demabdi bola bilan uchrashdim so'tak bo'yi mendan pastligi go'rga ammo kallasida intrigadan va sportdan boshqa narsa yo'q falon kitobni o'qidingmi desam ko'rgan kinosini aytadi jahon adabiyotidan so'rayman u yashirin ko'rsatiladigan bestsellerlarni gapiradi klassikalardan so'rayman mum tishlaydi hech bo'lmasa mardlik qilib vaqtim bo'lmadi o'qiy olmadim siz qiziq deyapsiz o'qishim kerak ekan desa ham mayli edi erkak kishiga kitob emas pul topish muhimligi haqida shama qiladi dadamning imkoniyatlaridan gapiradi u kishining yonida yursak kitob o'qishga vaqt bo'lmaydi deydi oyimga istamayman degandim ko'z yosh qildilar kim bilsin balki sizni tiqishtirayotgan bo'lishlari mumkin qaysi kitobdan so'z ochsam hammasini o'qigansiz qaysi sohadan gapirsam bilmagan narsangiz yo'q meni tiqishtirayotgan bo'lishsa xo'p derdingizmi o'ylab ko'rardim men ham meni kimgadir tiqishtirishlariga xo'p deb ketavermagan bo'larmidim shunday deb o'ylaysizmi shuni o'ylayapman-da. sizga o'xshagan bir so'zli yigitni sindirish qiyin qolaversa kattaning qiziga uylanishga or qilasiz chunki erishgan hamma narsangizga o'zingiz erishgan bo'lsangiz ham qaynotasi tufayli deyishlariga dosh bera olmaysiz. juda topqir va aqllisiz sizni meni ko'ndirishga o'sha so'takka ko'ndirish uchun yuborishgani aniq askar sifatida bunga rozi bo'lasizda uning nazarida ham biz qulmiz qanday topshiriq bo'lsa bajarib ketaveramiz nima ham deya olaman yo'q bunday deya olamanmi aslo bunga na kuchim na jur'atim bor shuning uchun indamadim lekin meni o'rganishga qancha vaqt kerak u bu savolni berar ekan yuziga qayerdandir chiroq nuri tushgandek bo'ldi ko'zida alla nima g'ilt etgandek tuyuldi u xuddi titrayotgandek edi sizni o'rgandim deb ayta olaman dedim beparvo ohangda unda nega o'sha so'tak haqida bir og'iz ham gapirmayapsiz undan qo'rqasizmi balki u haqida so'z ochma deyishganmi uning bu savollarining ohangida qandaydir e'tiroz borga o'xshadi chunki siz aytayotgan odamni tanimayman surati bormi sizda dedim ammo uni taniyman otasini ham yaxshi bilaman muhtaram bilan tez tez uchrashib turardi har turli gaplardan uni voqif etardi nurxon sumkasidan bitta suratni oldimga tashladi mana bu sizning munosibingiz emas sizga xotin emas er kerak u sizga yarasha er bo'lishni bajara olmaydi iltimos bu gapimiz oramizda qolsin chegaradan chiqdim xato qildim azbaroy bu baloni yoqtirmaganim uchun gapirib yubordim qo'lga tushdim balki meni yoqtirib qolayotgan bo'lsangiz va bu unga nisbatan nafratingizni kuchaytirgan Aytdim-ku, bu nozikgina qiz emas bu har qanday erkakni boshi berk ko'chaga kiritib qo'yadigan turidan moskvada yashashning erkinlikning puldan kam bo'lmaslikning ta'siri ham bo'lishi mumkin o'zim tushib qolgan vaziyatdan qanday qilib chiqib ketishni o'yladim bitta yo'li bor xolos orqaga qaytish kerak ha desamchi o'ylab ko'rishingizni tezlatasizmi u mening qo'limdan ushlab o'ziga tortdi qulog'im ostida shirin so'zlar eshitildi endi nima bo'lsa ham undan ajralishim ammo juda yumshoqlik ustalik bilan ajralishim kerak o'la shunqor o'zingni nazorat qilishni uddalay olmading bu qizning yuragiga boy boychechak ekding koshki boy boychechak bo'lsa tezda so'lib qolardi ammo bu tikan kabi o'rnashib olsa-chi? butun hayotingni maf etadi-ku. ammo buni u ko'tara oladimi uning ko'zidan oqadigan tomchilarni ko'tara olasanmi bir kun unga nega sizga nurxon deb ism qo'yishgan dedim yoqmayaptimi deb pichirladi indamadim unga sovuq muomala qilishni boshlashim kerak tarixi uzun bir kun aytib beraman deb o'rnidan turgach choy ham ichmay o'qishga yugurib ketdi shunda angladimki unga yoqmaslikning yo'liga kiribman xonani tozalashni to'xtatdim uyda qozon tovoq qalashib yotadigan bo'ldi qarasam u o'qishdan qaytib uyni tozalaydi kirlarni yuvadi qozon tovoqni tozalab joyiga qo'yadi ko'chadan olib kelgan egulikni stol ustiga qo'yib meni ham choyga taklif etadi suhbatlarimiz kundan kunga qisqara boshladi uning o'qishga vaqti yetmayotgan edi bir kun telefonda onasi bilan urushib qoldi keyin otasi sim qoqdi u bilan aytishdi ular to'y kuni belgilanganini aytishdi u ho'ngrab yig'lagancha xonaga kirib yotib oldi uni ovutmoqchi bo'lgandim rais telefon qildi qayt ish chiqib qoldi tinchlikmi qayerdadir urush boshlanibdimi deb nurxon xonasidan chiqib keldi shundan bo'lsa kerak tezda yetib borishim haqida buyruq keldi menchi boshqa odam yuborishsa kerak dadam bilan gaplashaman hammasini ochiq aytaman gaplashing iltimos faqat o'rtadan yo'q bo'lib ketmasligimni ham nazarda tuting kichkina odamman qanday bu ishga kelganimni aytib berdim dadangizni bir og'iz so'zi bilan ana u hezalakning otasi meni bir umrga zindonga tiqadi yoki o'ldiradi qo'rqayapsizmi qo'rqish emas reallik shu sizni hech qachon menga bermaydilar otangizni fe'lini bilaman undan ko'ra bir birimizni uzoqdan bo'lsa-da ko'rib yurishimizni imkon bering bir umr yaqin do'st bo'lib qolaylik menchi men real emasmanmi ko'chada qolganmanmi nega yo'q desam ham o'shanga tiqishtirishmoqda u yum yum yig'lay boshladi bag'rimga bosdim bu tomonini menga qo'yib bering borib hal qilib qaytaman boshqasini yuborishganda bir xatosini topsangiz keyin o'zimni qaytarib jo'natishadi yoningizda soyangiz bo'lib yursam bas uzoqdan ko'rib tursam ham yetarli menga qo'limni tortib qorniga qo'ydi oyog'im qaltirab ketdi bunchalik bo'lishini kutmagandim axir oilam ikki o'g'lim bor unda hali ajrashmagan edim ularga nima deyman hayotim barbod bo'ldi ertalabgacha o'z xayollarim bilan olishdim ertalab yo'lga chiqdim u negadir sokingina xayrlashdi demak u ham qarorini bergan qolaversa bu ish yaxshilik bilan tugamasligini his etgan qaytib kelsam raisning yuzida tabassum ma hammasini ko'rib chiq va xulosangni ayt dedi fleshkalarni ko'rdim hamma narsa yozilgan demak bu markazning ishi ular ham kuzatadi nahotki shunga aqlim bormadi nahotki rais ishora qilib qo'ymadi nahotki boshimga og'riq kirib yelkamdan muzli toq eza boshladi bir payt qizil chiziqli telefon jiringladi yugurib bordim to'yga rozi bo'libdi dedi rais bilardim uni sendan boshqasi ko'ndira olmasdi unga qiyin bo'ladi yoniga bitta o'qimishliroq bittasini qo'shib qo'yish kerak erdan ham ko'proq unga suhbatdosh zarur men topdim dedi rais juda aqlli bola o'qimagan kitobi yo'q har qanday qizga yoqadi biznesi bor gaplash nima qilsang qil kıl, ishga ol yaxshi tomoni hezalak onasi bilan yashaydi uylana olmaydi haligilardan ammo qizlarga juda yoqadi ertagayoq jo'natishimiz kerak bo'lmasa dadasiga dodvoy qilib seni olib ketadi aslida seni yuborib men xato qildim unday aqlli qizning oldida senday aqlli bolani yubormaslik kerak edi boshqa tomondan yaxshi markaz xursand istagan paytda ishlatish uchun sirtmoqda rais uchun hamma bir tiyin markaz undan mamnun bo'lsa bas qachon markaz yuz o'girsa o'sha kun kasalga chiqariladi keyin sekingina maskaniga jo'natiladi nimalarni nə o'ylayapsan shunqor o'zingni kelajaging ham shu qopqonga tushding nurxonning to'yi bo'ldi oradan yillar o'tdi onda sonda ko'rishib yurdik kin saqlamaydigan ayol ekan barini unutdi yaqin do'st bo'lib qoldik hatto zuhrani ko'rib havasi kelganini ham aytdi Ajrarish rejalaringiz borligini o'shanda aytganingizda sizni kaklik kabi ovlardim dedi ammo bu xurliqoni ko'rib xursand bo'ldim hamma tomonlama yetuk ekan baxtli bo'linglar dedi kim bilsin balki otasining eng ishongan odamiga aylanganim uchun shunday muomala qildimi yoki rostdan ham realistmi xullas unga eski havasim yana qo'zg'ala boshladi shu damda u muhtaram degan nomni ham qo'lladi bu nom muhtaramning o'ziga ham yoqdi biz nimaga poytaxtga tushmay yana bu yerga qaytdik ana shu savol meni qiynayotgan edi qolaversa rahbarlarning aksariyati shu yerda edi hali do'da o'lganini e'lon qilishmadi nahotki imijimida ko'mib yuborishadi unga ana u dahmazalar nimaga kerak qabristonni tekislash hamma yoqni o'rab olish yo'q boshqa gap bor nega men bilmayman rais yashirdimi mendan balki muhtaram hali to'la ishonmas telepatiya degan gaplarda jon bor ba'zan o'ylab turgan narsangga yoningizdagi odam javob beradi shunqor ko'zingni katta och poytaxtdagi hamkasblaring menga suiqasd qilishmoqchi ekan bu yerda qorasini ko'rsang yo'qot kimligini bilasan boshida anavi geroy turgan ekan boy otaga markazdan shunday xabar keldi ular poytaxtda bilgan anavunisini yeb o'tiraversin bizlar do'dani ko'mib olaylik keyin ularni ham ko'mamiz dedi bu gapni nurxonning oldida aytdi demak unga juda ishonadi nurxon menga qarab ko'zining qiri bilan jilmaydi orqadan zuhra ham yetib keldi kelin sen har turli ayollarni kuzat ering nurxon bilan birga yonimda yuradi dedi muhtaram zuhra xo'p bo'ladi der ekan quloqlari qizardi demak o'tmishdan uning xabari bor darvoqe markazdan yozib olgan suhbatlarimizning asli uning qo'lida ham turgan bo'lsa ne ajab unday bo'lsa nega menga sezdirmadi qilib zuhra markazning odami bo'lib chiqmasinda hayolimga kelgan bu fikrdan avvaliga qo'rqib ketdim keyin esa markaz o'zimni ham tuzoqqa tushirganini eslab uni qanday tushirgan ekan deb o'ylay boshladim ammo hayollarim bo'lindi qayerdandir o'q ovozi eshitildi o'n uchinchi bo'lim tugadi e'tiboringizga yozuvchi jahongir muhammadning saltanat yoki prezidentdan soqchisining kundaligi qissasini namoyish etmoqdamiz matnni abdulla o'qidi e'tiboringiz uchun rahmat